Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Yaxshi, o'zingchi? Yuribmiz bizam ishlab. Kechagi dugonang kim edi? Qaysi kuni? Ismi Mubinamidi? Nima qilasizmi, tinchlikmi? Tinchlik o'zim shunchaki. So'ramayman, sizni qizg'anaman. Voy, odam o'zini dugonasidan ham rashk qiladi. Rashk qilaman. Qarab, shunaqa. Assalomu alaykum. Siz? Yaxshimisiz? Siz bu yerda nima qilyapsiz? Men haligi Bahrom obina tinchligimi bizani yo'qlab qolsa. Sen shu yerda ishlaysanmi? Ha, biz shu yerda sotib olganmiz. Senga aytmaganmidim? Ha, mayli. Yo'qsan mehmon qilamiz. Yo'q, men o'zi ish so'rab kelgandim. Ishlaysizmi? Qo'lingizdan nima ish keladi? Asad aka, bizni bo'sh joylar qolmagan. Dugonang uchun ish topiladi. Siz men bilan yuring. Ayni muddao bizga sizdaqa xodim kerak edi. Aytgancha siz turistlar bilan ham bemalol gaplasha olasizmi? Qani, 3 ta tilni bilaman. Zo'r. Tabriklayman, siz bugundan boshlab ishlashingiz mumkin. Rahmat. Ha, tabriklayman. Rahmat. Mayli, unda men baraxonlik ertaga kelaman. Ertadan kelasiz. Ha, ertaga kelaman. Mayli, kutamiz unda sizni. Ha. Asad aka, shu ishni o'zim boshqarardim. Yomon ham rashk qilasan-da. Yur, ichkari kiramiz.